Assalomu alaykum, Farrux Media'ning ashaddiy obunachilari, jigarlar. Qanday sizlar? Tinmasdan musofirda yurgan aka-ukalar, men sizlar aytgandek mana Pina blog, Simon bloglarni oldiga keldik. Mana zavoddamiz, mana zavodda hamma ishlayapti jigarlar. Mana zavoddan mana hozir keldik. Like'larni bosingizlar. Yaxshilab ekranni oldiga kelinglar jigarlar. Sizlar uchun narxlarni aytib o'tamiz. Mana boshlaymiz. Simon bloglar narxida. Mana Pina blogga keldik. Mana Assalomu alaykum do'stim. Yaxshimisiz? Nechiga necha do'stim buni? Razmer bosh 20, yini bosh balanti 30, uzuni 60 cm. Pina blok, ha? Ha, pina blokda. Qanday chiqyapti? Garantiya. Xo'sh, endi garantiya shu yaxshi bo'lib chiqyapti mana. Nechi kilo kirimi? Bittasi 18 kilo keladi. 18 kilo kila. Zakazlar qanday? Zakazimiz ko'p. Joyda qancha? Joyda 20 sumdan olib ketyapti klientlar. Agar dastavkasi bilan qanday? Dastavkasi bilan shu yo'lga qarab kelishaveramiz. Kelishilgan narxda. Nima qo'shiladi bunga? Bunga shu sement, qum, alyuminiy pudra, kalsiy soda qo'shiladi. Bular qolplari, bular qolplari. Bitta qolpda necha ketdi? Bitta qolpda 12 dona chiqadi. 12 dona. Qanday bu? Issiqda qanday? Qanday? Xo'sh, mana sifati ko'rib turibsiz, mana yaxshi. Issiq qanday? Masalan, muzlamada issiq tutadimi yoki yo'qmi? Endi issiq tutadi deyishadi. Endi hozir bizlar endi yangi ishni boshladik. Hozir biron ko'rganimiz yo'q endi. Nechta bor bu yerda? Bu yerda hozir 400 dona bor hozir. 400 dona zakaz bilan bu? Ha, bular zakaz bilan. Hammasi. Navbatni o'chiratdi hozir. Ha, bu suv siqish kotyoli. Bo'lari. Bular qoliplari. Ha, shunda buni bitta qolipdan chiqadi shuncha 12 dona. Buni hozir kesib tayyorlagani 20 30 60 uzun. Ko'ryapsizlar, masofada yurgan aka-ukalar, narxini aytingizda, mana Pina blog ham kelgan Birlash qishlog'ida, adresni ayting. Ha, xo'sh, Birlash qishlog'ida jamoat xizmatlari Xolmatov. Birlash Shartus. Nomerlarni hozir ekranga qo'yamiz. Bu bo'lmaydi, abi. Qanday bo'ladi? Bu yerdan narxini aytaman, bilasizlar. Bu bo'lmaydi, shunda bo'ladi. Ha, uni xohlasa sen blog ham bor. Sen blog razmer 18 38 donasi 4 sumdan ortib beryapti joyda. Ha. 4 sumdan. 4 sumdan ortib beryapti. Qasdlar qancha? Qishloqqa birlashga 440 dan olib borib beryapti. Birlashga, boshqa joylargacha? Boshqa joylarga yana kelishilgan holda olib borib beraveramiz. Necha kilo chiqadi? Bittasi 20 kilo keladi. 20 kilo. Garantiya. Ha, sen bloga garanti. Pina blog ham, Simon blog ham narxlari. Bittasi bitta toshchalar bilan aytib qo'ying, Pina blog nomini. Xo'sh, Pina blog nima razmer ashi? Xo'sh, C, 20 va 60 razmer me bo'lishadi. U narxi mo 20 so'm darjosh fruxtdan ashadi Pina blog. Sen blog Размер ба сиваш ту хажда, до нас дарджуаш чор сомони бор када метин. Кило чан кило я хажда? Як кило ами пена блок, хажда кило, як до нас семен блок, 20 кило ме бруя. Даставка ба дехай барлаш. Ана зияда. Ана зао. Бля, ассуда кадеш, я апту бетала на глябаса. Mana ko'ryapsizlar jigarlar, Pina blog, Simon blog. Hammasi narxlar batafsil aytib o'tdik. Qo'llarni keng deb turadi, narxlar bosasizlar. Farrux Media ashyoviy obunachilari.